Assalomu alaykum. UzReport kanalida bu ham haqiqat ko'rsatuvi. Ko'pchilik uyi buzilgan oilalarni o'z uyida qabul qilishga qaror qilishdi. Professional inžener sifatida shuni aytishim mumkinki, masalan, bu kabi strategik obyektlar loyihalash davrida albatta shu tabiiy faktorlarni hisobga olingan holda loyihalanadi. Uydan xabar bormi? Uyimiz yo'q bo'lib ketgan. Ha, yo'q bo'lib ketdimi? Uyimiz yo'q bo'lib ketdi.